Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Hindiston hamma ko'p gapiradigan qarama-qarshi shahar. Agar xayolingizga Hindiston kabi davlatni ziyorat qilish fikri kelsa, yaxshilab o'ylab, o'zingizga borish kerakmi-kan degan savolni berib ko'ring va ushbu videoni ko'rgandan keyin fikringizni yozib qoldiring. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.